İnsanını nəmə çərçətədi? İnsanını daimi uzanan streslərdə yürüş çərçətədi. Bazıda insan qılayotgan mehnat işlərdən çərçəməsliyi mümkün. Lekin xissiyyatlar tolqınında o qattıq ezilişini, çərçəşini başlaydı. En yomon nərsə bu yutuş. Yutuş və bütün alamlarını, bütün ağırıqlarını içkərigə yutub yürüş və mana şu ağırıqlarını yutub asta sekinlik bilan kuchli bo'lishga harakat qilish. Doim o'zini kuchliligini isbot qilishga harakat qilish va o'ziga hattoki erkin nafas olishga ham ruxsat bera olmaydigan insonlar bor. Shunday insonlar borki, ular doim boshqalarga yaxshilik qiladi. Doim o'zlarini har qanday holatda o'qqa cho'qqa urishni boshlaydi. Lekin o'ziga kelganda atrofdan hech kimsani topa olmay qolishadi. Va mana shu vaziyatda juda qat tiq tushkunlikka tushib qolishadi. Xuddi bunday insonlar o'zlarini doimiy ravishda ezilgan, parchalangandek his qiladi. Lekin shunga qaramasdan doim o'zidan nimanidir yig'ib, yasab, boshqalarga berishga, bag'ishlashga intiladi. Lekin mana shu holatda yig'ilish, parchalanish holati insonni charchatadi. Agar sizda ham mana shunday og'riqlar bo'lsa va mana shu muammolardan chiqib keta olmayotgan bo'lsangiz, sizlar uchun ona meni yaxshi ko'rmaydi deb nomlangan maxsus video darslik tayyorlab qo'ydim. Video darslikni ko'rish uchun hozirroq izohlarda 5 raqamini qoldiring.